Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Hürmetli dinleyiciler, azizler, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Ötken yılı bir sohbetimde Navruz doğrusunda kısa yine bir rivayetini keltirgen idim. Uşa peyitteki şarayit men shoshilib ba'zi bir xatoliklarga yo'l qo'yganligimni keyin bildim. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Navruz kuni bir taom kiritildi. So'radilar, bu qanaqa taom deganlarida Navruz taomi, faluzaj deganlarida har kuni Navruz degan bir so'zlarini men payg'ambarimizga nisbat berib qo'ygan ekanman. Keyin manbalarni ko'rdim. Çünkü bu rivayetini ben rahmetli ustozlarımda 45 yıl oldin okuyan idim. Şunun için sel hayalimden uzaklaşıp Peygamberimiz de yubarıp ben belki bu rivayet Hazreti Ömer radıyallahu anhu bilen Hazreti Ali'ye tegişli rivayet eken şu hatayımını keyin bilip Allah Teala'ya istiğfar, tavbalar kıldım. Lekin xalqga meni eshitgan kishilarga ba'zi e'tiroz bildiruvchilarga bu narsani hali yetkaza olmagan edim. Mana bugun bir fursat bo'ldi. Men endi mana shu rivoyatni to'g'rilab, ishonchli manbalardan olib gapirmoqchiman. Mana shu qo'limda hozir Imom Quduriyni At-Tasilu Daruri li Tashil li Masail al-Quduri kitobini sharhi mana shu kitobdan men o'qib qisqacha sharh qilmoqchiman. Mana bu kitobda aytadilarki, Qala Shami fi Radd al-Muhtar asluhu Navruz. Wa qad takallama bihi Umar radhiyallahu ta'ala anhu fa qala kullu yawmin Navruzuna hina kana al-kuffaru yabtahijuna bihi. Ya'ni Hazrati Umar radhiyallahu anhu huzuriga o'sha paytdagi hali islom dinini qabul qilmagan kofirlar kirib, mana bizda Navruz bayrami bor. Navruz sizlarda yo'q degan bir istihzo bilan gapirganda Hazrati Umar javob qildilarki, sizlarda bir yilda bir Navruz bayramlaring bo'lsa, kulli yawm Navruzuna. Bizda har kuni Navruz. Navruz degan so'z yangi kun. Nav yangi, ruz degani kun. Alloh taoloning har kungi yorug' kuni shu Navruz. Biz sizlarga o'xshab sizlarni Navruz bayramlaringizni bayram qilib o'tirmaymiz bir yilda bir. Biz uchun har kuni Alloh taoloning yangi kuni va mana shu yangi kunga salomat yetkizgani uchun Alloh taologa shukronalar aytamiz deb ularga raddiya berdilar. Ularni mulzam xijolat qilib chiqarib yubordilar. Davomida aytiladiki, "Hada allazi ruya عن عمر رضي الله تعالى عنه قاله علي رضي الله تعالى عنه ايضا aytadilarki mana shu Hazrat Umar kirgan odamlarga aytgan gaplarini Hazrat Ali ham aytganlar. Al-Xatib Bag'dodiy degan kishi o'zlarining tarix kitoblarida yozadilarki An-Nu'man ibn al-Marzuban Abu Sabit jaddul imam Abi Hanifata rahimahullah هو الذي أهدى لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه الفالوزج في يوم النيروز فقال نوروزنا كل يوم من ikinci rivayette Navruz günü Abu Hanife İmam-ı Azam rahmetullah aleyhine baba kalanları Numan ibn Marzuban degen zat Hazret Ali'ye şu Bağdat'ta turganları da Hazret Ali'ye bir taam alıp girdi. Uni oti faluzaj, arab tilida faluzaj degan taom, Navruz taomi ekan. Ular ham mana bizi mana shunday Navruz bayramimizda taomi bu deganda raddiya qilib, ularni masalan e'tiqodlarini to'g'rilab qo'yish uchun aytdilarki, Navruzuna kullayom. Biz musulmonlarda har kuni Navruz, Allohning yangi kuni. Biz alohida bu Navruzni sizlarga o'xshab bir yilda bir nishonlamaymiz. Biz har kuni Alloh taolaning yorug' kunini shukronalar bilan qarshi olamiz degan raddiya bilan ularni qaytardilar.
Bazı bir rivoyatda Mehrijon degan ham ularning bayrami bo'lardi. O'sha Mehrijonda ham shu voqea bo'lgan va Mehrijonuna kulla yawm deb biz uchun Alloh taolaning har bir kuni bayram degan so'z bilan qaytargan ekanlar. Demak, mana shu biz musulmon mu'minlar mana aqida kitoblarimizda shunday bir chiroyli qilib aytilganki, biz hech qanday g'ayri dinlarni yoki umuman dinga ishonmaydigan mulhidlarni bayramlarini bayram qilmaymiz. Hatto ahli kitoblarni ham bayramlarini biz bayram qilmaslikka buyurilganmiz. Shularning qatorida bu Navruz ham bizlarni musulmonlarning bayrami emas aslida. Lekin yana ikkinchi bir rivoyat borki, Navruzning ikkinchi bir ma'nosi bor. Navruz u faqat o'sha bir yilda bir keladigan 21 mart kungi Navruz bayrami emas, balki bahor kunlarini, bahor ayyomini ham Navruz deb atalgan. Sharq tillarida, mana Porsiy g'azallarida, Turkiy g'azallarida Alisher Navoiy ham Navruz degan bir chiroyli she'rlari bor. Bahor ayyomini tasvirlaganlar. Unda bu otashparastlarning Navruzini emas. Bahor ayyomi shunday Alloh taoloning chiroyli fasliki, butun dunyo yam yashil bir chiroyli manzara paydo qiladi deb maqtaganlar. Ogahi shoir ham, Xorazmiy ham Navruz to'g'risida ajoyib she'rlarni yozganlar. Ana o'shalarni o'qiganingizda siz o'ylamangki, bu otashparastlarning Navruzini maqtabdi deyishga hech kimning haqqi yo'q, chunki bular haqiqat va majoz sirlarini yaxshi bilgan. Shoirlik, she'riyat, tariqat, shariat ahkomlarini yaxshi bilgan zotlar. Shuning uchun ba'zan agar inson shu Navruz deganda dilidagi niyatiga qarash kerak. U otashparastlarning Navruzini aytyaptimi yoki mana shu butun shahxalari o'zlari kutib oladigan bahor bayramini aytyaptimi? Mana shunga ham e'tibor berish kerak. Shuning uchun men Alloh subhanahu va taolodan barcha musulmon mu'minlarga, o'zimizga ham, farzand zurriyotlarimizga ham to'g'ri e'tiqodda bo'lishlarini, Qur'oni Karimda, hadis sharifda qanday aytilgan bo'lsa, islom dinimizni ahkomlari, shariat hukmlari qanday aytilgan bo'lsa, mana shularga to'liq amal qilib borishlikka Alloh subhanahu va taolodan tavfiq va inoyatini so'rab qolaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.